Bolalar bilan dachaga ketayotgandik. O'shanga yur, seni ham olib ketaylik. Bemalol bor ko'ringlar, keyingi safar borarman, xudo xolasa. Kamron qaror. U biza bilan mashinada ketsa, biz qayerda ketamiz? San taksida ketasan. Tushundingmi? Bugundan boshlab men ham o'zim orzularim tomonga intilaman. Xayr, jonajon Musirka. Men ham o'zimni kelajagim qurishim kerak. Alo, Asad, qayerdasan? Ofisdaman. Menga tegishli bo'lgan hamma hujjatlarni to'g'irlab qo'ygin, hozir boraman 5 minutda. Bo'ldi, bo'ldi, kelaver. Asad, yaxshimisan o'rtoq? Charchamayapsan? Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Kamron xonasidanmi? Ha, nima ishing bor edi? Bir gaplashuvdim Kamron bilan o'rtoq. Oldimga chiq degandi. O'shanga kelyotgandim. Gaping bo'lsa menga gapiraver. Xullas, musulxonadan ishdan ketdim o'rtoq. Men ham o'zim orzularimga erishmoqchiman. O'shanga ish so'rab keluvdim. Kamron bilan birga ishlamoqchi edim. Sen shu yerda ishlamoqchimisan? Eh, sanchi tinchgina o'sha musorkingda ishla. Sanga bu ishlar bo'lmaydi. Xullas, bor chiqib ketgan xonani sasitolsan. Asad, menga Kamron chaqirib ber, Kamronni oldiga kelganman. Sendan so'rayotganim yo'q. Manga qaragan, man sani chortingmanmi Kamron chaqirdi? Bor o'zing chaqir. Eh, Kamron? To'xtami? Nima qilganing? Nima qilganing? Tur o'rningdan, nima yotibsan? Yo'q o'rtoq. Men bu hayotda yiqilganman. Boshqa tura olmasligimni bugun his qildim men. Nimaga tura olmaysan? Men seni turg'izaman. Seni turg'izish meni qo'limdan keladi. Agar seni turg'izish meni qo'limdan kelmasa, va'da beraman. Bor narsamdan kechaman-da, sen yotgan joyga sen bilan birga yotaman. Sen meni Alloh uchun do'st bo'lgan yagona do'stimsan. Seni turg'izish meni qo'limdan keladi. Va'da beraman. Tur o'rningdan. Ağır günü başındasan dost, fark yok yanındaman dost, dünya sınavındasan dost.